O, bootcampga ayasi dadasi o'ynashga tushganlar, nima gap? Yo'q, parasiti Abdullajon Voron bor ekan, endi nima qilamiz? Bizda ham Faron bor ekan, maqtanmasangiz bo'laveradi. Yaqinda qaytadi Voron ham. Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, yotinglar, yotinglar. Bitta-bitta yopaman baringni. E, samo bal. Ya, ya, rahmat, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. O'zi qanaqa kuchga egaligimni his qildi bular ham. Ya, ana, ana, to'dalayman dedim-ku baringni. Samolyotdan chiqmay qolibdi birinchi o'ringa. Shu men donatorlar qaydaligini bilib olsam bo'ldi-da, bilaman-ku ular o'ynolmaydi. Qayda bo'lsa quvib borib otaman-da. Otganda ham просто emas, to'dalayman-da barini. E, uyda yolg'izlar, chiqinglar mana, kutilmagan mehmon 1, 2, tamom, yopildi mana, mana. Mak mak qilganlar foydasi yo'q. Yotish dedim-ku baringga. Bo'lasi, kanalniki bo'lasi, cho't. Ya, samolyot bo'lsa, o'ynash yurganga ayni kelasan. Ayang so'rab qo'y. Eh, ko'pchilik meni oldindan kuzatadiganlar biladiki, oldin shunaqa ko'p kayfiyatli videolar qilardim. Sog'inishgan ko'rinishadi, kommentariyada ko'pchilik yo'qlabdi ekan. Akalar, ukalar, shu natijalarga erishib yurishimga sizlar sababchisizlar. Sizlar xursand bo'lsanglar, men xursand bo'laman. Shu bitta maqsadim bor, Ramazon oyi tugaguncha 20 ka bo'lishni niyat qildim. Bitta yordam berib olsanglar, zo'r ish bo'lardi. Oldindan rahmat. Пламенный закат нам напомнит о любви, о любви. Я ложью твоею